Hurmatli yurtdoshlar, ikkinchi qavatimiz ham yetib keldik. Ko'rib turganlaringizdek shu xonadonimiz bo'ladi. Eshiklarimiz российский demir eshikdan bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim deb giramiz. Xonadonimiz, hurmatli yurtdoshlar, remontdan chiqib turibdi. Fon berilib, hali hech kim yashamagan. Ajoyib xonadon, ikki xonali bo'ladi. Ikkinchi qavati, to'rt etajli domimizning ikkinchi etajida yerimiz zalimiz, balkonimiz и to'g'rimizda спальня miz, yerimiz санузел и кухня miz bo'ladi. Yana kiraverish qismimiz, ko'rib turganlaringizdek ajoyib fayzli chiqqan xonadonimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Eshiklarimiz qo'yilgan yangi eshiklardan. Bu yerimiz ham yana shunday ajoyib bo'lib fondan chiqib turibdi. Hurmatli yurtdoshlar, ko'rib turganlaringizdek ajoyib. Bu yanimiz кухня miz bo'ladi. Кухня miz ham fondan chiqib, aqfa aynalar qo'yilgan, gaz счётчик lar qo'yilib turibdi. Hamma narsa tayyor holatda. Oyoq telarimiz ham tayyor holi to'shab, to'g'ri kirib yashab beraverasizlar, hurmatli yurtdoshlar. Bu yerimiz esa zalimiz bo'ladi. Zalimiz ham kengligi keng, katta, super mosh обой lardan urilgan, ajoyib bo'lib remontdan chiqib turibdi, hurmatli yurtdoshlar. Joyimizga gap bo'lishi mumkin emas. Bu yanimiz ham balkon qismimiz ham ko'rib turganlaringizda aqfa aynalar qo'yilgan. Yine dim zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerimizda котёл i bor. Ishlab turibdi. Shaharning qoq markazida, hurmatli yurtdoshlar. Meni arzon joy so'rab yurganingizda, yine bu yerimiz esa спальня miz bo'ladi. Спальня miz ham yine remontdan chiqib ajoyib bo'lib turibdi. Hali hech kim girmagan remontdan keyin. Remontdan ham gap bo'lishi mumkin emas. Обой dan chiqib turibdi. Restoranlar, aqfa aynalar, hurmatli yurtdoshlar, shaharning qoq markazida 4 etajli domning ikkinchi etaji bo'ladi. Suvdan, gazdan, свет dan hech narsadan muammo yo'q. Maktab, bog'cha, hamma narsa shu yerda. Bu yonimizda Gidro kollej, Urganch davlat universiteti, bu yonimizda maktab, hamma narsa Shumbola, hamma yere yaqin. Bu yerda yana Darital park, hurmatli yurtdoshlar, esa ekranda berilgan telefon raqamlariga telefon qilaveringlar. Joyimizning narxi 325 million so'm. Zudlik bilan sotib qo'yildi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.